Assalomu alaykum, vigislar bilan tort tayyorlaymiz. Biskvitsiz pechenyedan zavarnoy krem bilan. Juda ham mazali chiqadi. Sizlar yoqadigan umiddaman. Qani boshladik. Birinchi zavarnoy krem tayyorlab olamiz. Kremiga menda bulochkadan oshgan smetana, shakarli smetana, o'shancha shakarini ozroq solib olib ko'rasizlar. Slivichni masla solamiz. 40 gram smetana, 40 gram slivichni masla, 300 gram sovuq sut va bitta katta qoshiqda shakar atak, 3ta 4ta katta qoshiqda shakar kerak bo'ladi. 2 katta qoshiqda un, 1 dona tuxum kerak bo'ladi. Bularni yaxshilab aralashtirib olamiz. Yaxshilab bir xil massaga kelguncha aralashtirib olamiz va past olovda pishiramiz. Qo'yiq smetana holatiga kelgunicha. Bu krem juda ham mazali, shirin krem bo'ladi. Plamber marojnasini ta'mi keladi. Mana bunaqa qo'yiq bo'ladi. Olib o'rab qo'ymaymiz, sovigandan keyin sraz ishlatamiz. Bu kremni boshqa tortlarga ishlatsa ham mazali chiqadi. Men mana bunaqa pechenyedan foydalandim, tez erib ketadi. Qolipim katta, ko'rganingizdek qolipim katta, o'zim kichkina qolip yasab oldim. Kichiroq qolip. Agar katta qolip qilsak, ko'pgina pechenye kerak bo'ladi. Ozroq qildim. Birinchi mana birinchi qavatini terib, ustidan krem qo'yib chiqamiz. Va bir xilda qilib yoyib olamiz hamma joyiga yetkazib. Shu holatda hamma pechenyelarni terib olamiz. Pechenye 1/2 kilo 3 qavat terildi va ozgina ortib qoldi. Ortganidan men tepasiga maydalab sochdim. Oxirgi qavatiga kremni o'zini surkamizda pechenyedan 6ta 5-6ta maydalab olamiz va tepasiga sepib chiqamiz. Va tortimizni yarim soatga xolodilnikka olib qo'yamiz. Bu tort juda ham tez tayyor bo'ladi. O'ziga tezda sutni olib oladi pechenyelar, uqalanadigan pechenyelarga uchun. Sizlarga tortim yoqdi degan umiddaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.